Mana do'stlar, sizlarga yangilik qaynoq tandirdan uzilyapti. Eng qizig'i bunga ya'ni umrbod kachor akalarimiz garantiya berishyapti. Bu nima desalar do'stlar, biz Andijondagi ya'ni katta ya'ni Eko zavodiga yetkazdik, abrisovka qishlarda primoy birinchi qo'li bo'ladi. Eng qizig'i bu glavniy joylari bo'ladi, katta zavod bo'ladi. Endi to'liq ma'lumotni gap cho'zmaymiz, Abbos Beydan olamiz. Assalomu alaykum. Abbos Bey, charchamay, ishlar yaxshimi? Xudoga shukr. Abbos Bey mana boshlanishda garantiyani aytdim, umrbodga dedim. To'g'ri, bu ya'ni 10 yil, 20 yil biz abrisovka g'ishti, bilasizlar. Ya'ni ko'pchilik bizda jaydari tilda aytganda pishi g'ishti bitta turiga o'xshagan narsa, lekin undan baquvvatroq bo'ladi. Xuddi shunaqa. Xo'p, ranglariga 20 yil kafolat beramiz aka. Ko'rib turibsizlar, 120 tonna bosim bilan ishlab chiqariladi, presslangan holatda. G'ishtlarimizni mijozlarimizga har qanday qulaylik taraflardan chiqarib berganmiz. Xohlasa yarim taki, xohlasa standart, xaltara qilib razmerlarni chiqarib beriladi, xudo xolasa. Zo'r qoladi. Xo'p, Abbos Bey, qarang. Bularimiz aytasiz, bular standart razmerlar. Bular standart razmer. Endi nariyoqqa qaraydigan bo'lsalar, do'stlar, ko'ryapsizlar, qora, seri, korishniy, qizil, sariq, oq, xohlagan sveti xohlagan ranglardan chiqarib beramiz. Ya'ni ko'ngizga kelgan sveti bor. Ko'ngizga kelgan sveti bor. Hozir bu aytganingizdek tandirdan sveji 120 tonna bosim bilan chiqyapti. Bir kunda nechta chiqadi? Bir kunda bizda ikkita filialimiz bor. Sharxonda, Vaqimda ikkita filialimiz bor. Toshkent viloyati Ohangaronda ham filialimiz bor. Ham bor. Ya'ni birinchilarni o'zi ham olib kirgansizlar. O'zimiz olib kirganmiz. Vodiyda hozircha bittamiz, endi yana raqobatchilar qo'shilyapti sekin-sekin hastalik bilan. Xudo xolasa. Kuniga ikkala zavodimiz birgalikda 50 mingta chiqadi. 50 mingta. 50 mingta chiqariladi. Xo'p. Demak, chegaralanmagan miqdorda yetkazib berasiz. Yetkazib beramiz. Undan tashqari hamkorlarimiz ham bor aka. Hamkorlarimiz Andijon viloyatida mashhur uylarni quradigan Brand House bilan ishlaymiz. Farg'onada Dream House. Undan tashqari ko'plab uy qurayotgan. Namanganda Toshkent kimyo texnologiya universiteti Namangan filialining qurilishiga ham o'zimiz ishlar yetkazib beryapmiz. Juda katta ob'yemni yetkazib beryapmiz. Xudo xolasa. Bizning ishlardan foydalanishyapti. Zo'r. Hozir mana Abbos Bey qarang, batdan chiqdi. Chiqqandan keyin endi batda sushulkamiz bor ekan. Bu tarafga sushulkaga kirib ketadi. Bu sushulkamiz necha kvadratni o'ziga qabul qila oladi? Xo'p, bunimiz ob'yem katta bo'ladi g'ishtlarimizni. Bu yerda asosan ko'proq g'ishtlarni isitib, shu yerda mana quritiladi, ko'p quritiladi, to'ppa. Bu yerda yoz bo'lishiga qaramasdan issiq bu yer g'ishtlarimiz qurib, keyin chiqatda stresslangan holatda keyin mijozlarga yetkazib beriladi. Yetkazib beriladi. Xo'p, buni endi quritishdan maqsad o'zi stanoyda почти yarim tayyor bo'lgan holatda qurib bo'lar ekan. Hozir qo'limni ushlab ko'rdim, ortiqcha sig'amiz. Ya'ni normalniy o'zi prosta o'sha 50% quritilgan holatda chiqadi. Qolganini albatta quritilaveradi. Xudo xolasa. Sushulkaga ham bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Ya'ni kattagina sushulka. Bu glanni chiqaradigan joylar. Shu zavodni o'zida ikkita joyda chiqargan. Shunaqa. Ikkinchi joyimizni mana video davomida ko'ryapsizlar. Bu ikkinchi joyimiz bo'ladi. Ikkinchi joyimizda ham to'xtovsiz kuniga chiqadi. Kuniga chiqadi, xudo xolasa, zo'r. Endi xo'p, bu chiqqandan keyin tashqariga olib chiqiladi. Uni ham endi quriganlarni ko'rsatsak, qarang. Bu boshqacha sveti и razmerda farqi bor, bular 6ga 6,5 ga 6,5 g'ishtlarimiz. Xo'p, bular masalan ko'pchilik standart olmasligi mumkin, 6,5 ga 12 razmer. Men yarim taka olish mumkin, hamma ham bor bo'lsin deb biz shular taklif qilamiz. Shular, ya'ni bu kichikroq. Kichikroq bo'ladi, lekin liboy devorga ketaveradi. Fasadini aytganimizdek, buni qilsalar, fasadni tevasiga hech nima qilmaysizlar. Yo'q, hech narsa qilinmaydi. Shu masalan lak qo'yiladi. Orada masalan necha yillar o'tgandan keyin lak qo'yib bemalol ishlasa bo'ladi, hech narsa bo'lmaydi. Hech nima bo'lmaydi. Aytganimizdek mana do'stlar, ko'pchilik bizni ko'zimiz o'rganib qolgan, ya'ni qisqa qilib xalq tilida aytganda trendday svetlar deyishadi. Trendday svetlar asosan sariq, oq, ya'ni qizilga, ya'ni so'zi sabzi svet deyishadi. Shunaqa. Xuddi shunaqa g'ishtdan tashqari qoralari ham bor do'stlar buni. Ya'ni ko'ngizga ko'ra, ya'ni kimgadir, misol uchun menga oqsa yoqsa, sizga qizil yoqishi mumkin. Kimgadir ko'k yoqishi mumkin. Liboy svetidan chiqarib beriladi. U rangda muammo yo'q. Muammosi yo'q. Yana bitta savol. Buni o'zi qat-qatga ishlatadi. Xo'p, buni ablisovka g'ishtlarida ko'proq
shu masalan hozir yangi qurilayotgan domlarni tashqi fasadi uchun olishyapti. Undan tashqari uyga ishlatmoqchi bo'lganlar ham o'zini uylarining tashqi fasadlariga hamda oshxonalari, masalan oshxona kimdir qozon, o'choq qiladi, shularda ham ko'proq bizning g'ishtlarimizdan foydalanib qilishyapti. Ha, qozon, o'choq, ya'ni barbekyu deyishadi. Tashqariga letniy oshxona deyishadi. Letniy oshxona uchun. Letniy oshxonalar uchun ishlatiladigan g'ishtlar xuddi shu g'ishtlar bo'ladi. Xudo xolasa shulardan bo'ladi. Hozir endi bu kuniga 50 mingta chiqadi, do'stlar. 50 mingta u bekordan bekor chiqarishmaydi kuniga. Klientlari borki, talab borki. Shunaqa. Yaqinda bitta ma'lumotni aytib ketishimiz kerak. 27, 28, 29, 26-28 fevral kunlari Toshkentda Uzbek tomonidan xalqaro ko'rgazma bo'ldi. Bunda o'zimizning Eko brendimiz ham o'zining g'ishtlari hamda biz Nerjivka mahsulotlari ham ishlab chiqaramiz. Uni alohida video qilamiz. Uni alohida video qilamiz, xudo xolasa. Nerjivka mahsulotlarimizdan qatnashdik. Ko'plab xalqaro o'shda kelgan odamlar biz g'ishtlarimizga ham qiziqib, bu g'ishtlar O'zbekistonda ishlab chiqarilyaptimi deb ko'pchilik hayratda ham qoldi, to'g'risi. Biz o'zimizni shu O'zbekistonda ishlab chiqarilyapti, bunaqa deb gapirib, ko'plab shartnomalarni imzoladik o'shda turib. Ya'ni chunki xalqaro darajaga chiqdi demoqchiman. Bizning Eko brendimiz ham dunyo darajasiga. Dunyo darajasiga chiqdi. Dunyo darajasiga chiqdi. Xudo xolasa, demak, o'zimizda o'zi Ekoda o'zi menimcha quruvchi akalar, bunga ish tushganlar hammasi biladi. Hammasi biladi aka. Hammasi biladi. Ko'pchilik yangilik emas. Ko'pchilik biladi. Anchadan beri ishlayotganmiz, chunki bizning sertifikatlarimiz ham bor. Har bitta g'ishimizni bular kimyo laboratoriya sinovlaridan ham o'tadi. Har bir g'ishimiz suvga chidamliligi, har bitta narsasi o'tadi hamda sertifikatlarimiz borligi uchun ham ko'pchilik bizga ishonadi. Aytib o'tgandek, o'sha dilerlar ham bor. Bino qurilishlaridagi prorablar ham bizga ishonib ko'proq kelishib o'zlari. Ko'proq chet davlatlarga ham o'zimiz chiqarib beramiz. Qirg'iziston Respublikasi, Qozog'istonga o'zimiz g'ishtlarimizni chiqarib beriladi. Ya'ni bizda mana ko'pincha narsa olyapmiz. Bizga aytishyaptiki, dogovorda qilyapsiz, garantiyani berganingizdan keyin og'zaki garantiya bo'lyapti. Ya'ni sizlarda dokumentalniy sertifikat hamma yo'q beriladi. Как положено beriladi. Beriladi. Asosiysi bizda eng ko'p beriladigan savol, sho'rlamaydimi bularimiz? Sho'rlamaydi aka, umuman sho'rlamaydi. Bemalol o'sha chang bo'lsa, karter urib, yangidek qilib ishlatilaveradi. Ya'ni super moshi. Qisqa qilib aytganda super moshi. Bizda milliy ob-havoga moslashgan, issiqqa, sovuqqa bemalol moslashgan. Shunday. Bu abrisovka g'ishti o'zi hamma biladi. Xo'p, endi eng asosiy savolimiz narxi va razmeri. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, bizda standart hamda paltara g'ishtlarimiz bor. Standart g'ishtlarimiz 6,5 ga 12 bo'ladi razmerlari. Bularimiz narxlari 2600 so'mdan. Paltara g'ishtlarimizga esa 3200 so'm. Razmeri? Bularimiz 9 ga 12 bo'ladi razmerlari. Undan tashqari bularning yarim takili variantlari ham bor. 6,5 ga 6,5 hamda 9 ga 6,5 razmerdagi g'ishtlarimiz ham mavjud. Bularimiz narxlari 6,5 ga 6,5 2000 so'm, 9 ga 6,5 narxlari esa 2,5 so'm qilib beramiz. Bo'ladi. Bundan tashqari bu travertin fasonlari ham bor ekan. Xudo xolasa, aytganimizdek, chegaralanmagan miqdorda biz hozir Primoy zavodda turibmiz, do'stlar. Showroom ham, ishlab chiqarish ham, ya'ni sotilish ham mana shu yerdan boshlanadi. Bitta zavodda o'ziga kelib turib, bemalol olib ketsalar ham bo'ladi. Eng asosiy yana bitta beriladigan savol, siz uy qurayotgan bo'lsangiz ham uyingizga kelib olib kelsangiz bo'laveradi. Chegaralanmagan miqdorda necha kvadrat olsangiz ham bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Yana bitta savolimiz bor. O'zbekiston bo'ylab dastavka qanaqa bo'ladi? Dastavka kelishilgan holatda bo'ladi. Mijozlarimiz bilan kelishilgan holatda qilib beramiz. Kelishilgan holatda yetkazib beriladi. Sababi g'ishtlarimiz, masalan biz dastavkani o'zimizdan qilib berishimiz mumkin edi. G'ishtlarimiz ularga qimmat tushib ketib qoladi. G'ishtning narxiga ta'sir qilib qoladi. Shuning uchun kelishilgan holatda bo'ladi. Kelishilgan holatda bo'ladi. Ob'yomga qarab kelishiladi. Ob'yomga qarab kelishiladi. Ob'yomga qarab kelishiladi. Endi katta quruvchi akalarimizga yana ham xudo xolasa kelishtirib beriladi. Kelishtirib beriladi. Xudo xolasa. Xo'p, bularda aytdik, kvadratga qancha ketadi g'ishtlarimiz? Standart g'ishtlarimiz 1 kvadratga 52 ta g'isht ketadi. Paltara g'ishtlarimiz 1 kvadratga 42 ta ketadi. 42 ta ketadi. Undan tashqari to'lovlar o'sha mijozlarimiz xohlagan usulda, xohlasa shotdan orqali, перечисление orqali, xohlasa naqd, xohlasa qilib beraveramiz har tarafdan. Pul bo'lsa bo'ldi. Pul bo'lsa bo'ldi. Pul bo'lsa bo'ldi. Qisqa qilib aytganda, kartangizda bo'ladimi, naqd bo'ladimi? Har xil ko'rinishda olinaveradi. Bu muammosi yo'q aytganimizdek. Biz turgan joy do'stlar, biz Andijonda Sharxon tumanidasizlar aka, Sharxon tumanida Vahim prom zonadamiz. Vahim prom zonada mana Eko
tashqi fasad oblisovkali ishlari mana o'zi ko'rinib turadi showroomlarimiz Xudo bilan. xohlasa. Undan tashqari Toshkent viloyati Ohangaron tumanida ham o'zimizning filialimiz mavjud. Bu o'sha Toshkent viloyati, Toshkent hududi hamda Voha viloyatlari uchun ham bemalol dastavkalarimizni tezroq yetkazib berish uchun o'sha filial ochib qo'yganmiz. Ochib berilgan, xudo xolasa. Do'stlar, sizlar o'ylagan savolga iloji boricha javob berishga harakat qildik. Kimgadir qiziq bo'lsa, akalarimizning nomerlarini pastda qoldirganmiz. Aloqaga tushib foydasiz oldim, bonuslarni qilib berishadi. Sog' bo'linglar.